Assalomu alaykum, bu YouTube uz loyihasi sizlar bilan Umar Zokirov. Do'stlar, bugungi videomizda mana bu mini LED proyektorni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Siz ushbu mini LED proyektorni juda ko'p marta ko'rgan bo'lishingiz kerak, chunki O'zbekiston internet magazinlarida reklamalarda juda ko'p reklama qilib sotilayotgan mini LED proyektor. Bugungi videomizda ushbu LED proyektorni qanday foydalanishini ko'rib chiqamiz hamda o'z aslida qanday ko'rsatishini birgalikda tekshirib, hamma narsasini foydalanib ko'ramiz. Demak, birinchi navbatda komplektda nimalar borligini ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu LED proyektorimiz juda ham kichkina. Endi juda ham emas, lekin kichkinagina mini LED proyektor. Demak, komplektda nimalar bor? Mana bunday qo'llanmasi. Tokka ulaşış için mahsus blok bitaniyesi hamda boshqarish uchun pulti, ikkita batareykada ishlaydi. Qo'shimchasiga mana bunday kabel ham bor. Ushbu kabel biz DVD player der edik. Disklardagi videolarni, kinolarni ko'rish uchun foydalanadigan mahsus playerlarni. O'sha playerlarni mana shunday qizil, sariq, oq portlari bo'lar edi. Mana shu o'sha DVD playerlarni mana shu proyektor yordamida ham ko'rish mumkin ekan. Mana shunday ko'rinishga ega. Ushbu proyektorimizni HDMI porti bor, USB porti bor va undan tashqari mana orqa tarafida mikrochip o'rnatish mumkin, naushnik ulash mumkin, o'zini zaryadligini ulash mumkin va undan tashqari mikro USB yordamida ham quvvatlantirish mumkin. Ya'ni mikro USB kabel yordamida ham ushbu mini proyektorimizdan foydalanishimiz mumkin. Fleshkaga ma'lumotlarni, kino yoki multfilm yoki har xil videolarni yuklab, mana shu mini proyektorimizga mana bu yerga ulasak, fleshkadagi videolarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu orqasidagi mikrochip tushadigan joyiga esa oddiy mikrochip, ya'ni SD karta qo'yishimiz mumkin. Ve bana şu çipimizdeki malumotlarını, videolarını, yok ki multfilm, yok ki resimlerini mini proyektorimizde kurşumuz mümkün. Ve ondan taşkara HDMI portiga, HDMI kabeli yordamida kompyuterimizni ulab, bana şu mini proyektorimizde kurşumuz mümkün. Nafaqat kompyuter, bunga TV boxlar, smart TV qilib beradigan TV boxlar, har xil oyun konsollar, ya'ni PlayStation yoki kichkinagina oyun konsollari bo'ladi, game oyun o'ynash uchun. Ana shunday o'yinlarni ham ulab foydalanish mumkin. Ushbu mini proyektorni yana bir qulaylik tarafi oddiy power bank yordamida ham foydalanish mumkin. Uyimizda chiroq o'chib qoladigan bo'lsa, oddiy power bankga ulab mini proyektordan bemalol foydalansak bo'ladi. Demak, ushbu mini proyektorimizni yoqib ishlatib ko'ramiz. Buning uchun bizga iloji bo'lsa oq bo'lgan bo'sh joy kerak bo'ladi yoki oq material qo'yib olishimiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin, biz videoga oladigan joyimiz hamda mana bu devordagi bo'sh joy qanday joyda joylashgan ekanligi hamda mana bunday maxsus tripod kerak bo'ladi. Maxsus tripod bo'lish shart emas, asosiysi mini proyektorimizni mana shu yerga qotirib, yerga mahkamlab o'rnatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi şu proyektorimizni tripodimizga o'rnatamiz. Demak, o'rnatib oldik. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi esa power bank yordamida ushbu proyektordan foydalanib ko'ramiz. Buning uchun micro USB tushadigan joyiga, mini proyektorimizning micro USB tushadigan joyiga power bankimizni ulaymiz. Mana bu yerdagi chirog'i ko'k yonmoqda, endi qizil bo'ldi. Endi mana qizil yonmoqda. Endi mana bu knopkasini bir marta bosadigan bo'lsak, mana ko'k yondi hamda proyektorimiz ishlashi ishga tushadi. Yo'q.
Yok ki bana bu power bank'ni kuchi yetmayapti, yoki nimadir bo'lyapti. Mana bu yerga qarab tursangiz ko'rishingiz mumkin mana. Yoqqa degan knopkasini bir marta bosamiz, hamda mana bu yerga qarab turing. Mana yonib o'chmoqda, demak. Mana bu power bank'imiz ushbu proyektorni yoqib bera olmadi. Proyektorning o'zining adapterdan foydalanamiz. Orqasida to'p qo'laydigan qismiga ulab buni ham elektrga ulaymiz. Xuddi shunday, mana bu yerda ko'k chiroq yonmoqda. Endi qizil chiroq bo'ldi. Mana. Endi qizil chiroq yondi. Endi esa pitanik nuqtasini bir marta bosamiz. Mana endi proyektorimiz ishlamoqda. Yon tarafda ventilyator bor ekan. Ventilyator ham shishga tushishni boshladi. Ya'ni bu kuler vazifasini bajaradi. Sovutish vazifasini bajaradi. Hozir chiroqni to'liq o'chiramiz. Undan avval men ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana bu yerda proyektorimizni muruvati bor. Ushbu muruvat yordamida video sifatini yarkilashtirib yoki xiralashtirib, moslashtirib olishimiz mumkin. Ya'ni proyektorimiz devordan qancha uzoqlashgan sari kattalasha boshlaydi. Shunday holatda mana shu muruvat yordamida video sifatini yaxshi yoki yomon qilib foydalanishimiz mumkin. Demak, chiroqni to'liq o'chiramiz. Mana endi maksimum kattalikka chiqardik. Albatta, kachtvasi full HD yoki ultra HD emas. Piksellar ko'rinmoqda, mayda-mayda katakchalar ko'rinmoqda, lekin yomon emas, foydalansa bo'ladi. Kattaligini mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Mana meni qulochimdan birozgina kichkinaroq. Balandligini ham ko'rishingiz mumkin. Endi esa ushbu mini proyektorimizni mana bunda HDMI kabel yordamida noutbukni ulaymiz. Noutbukimizni mana bu HDMI portiga kabelimizning bir tarafini ulab, ikkinchi tarafini proyektorimizga ulashimiz kerak bo'ladi. Va kompyuterimizdan masalan YouTube'ga kirib ko'rishimiz mumkin. Biror-bir video qo'yganimizdan so'ng chiroqni o'chiramiz hamda proyektorimizni ko'rsatayotgan tarafiga qaratib proyektorimizni sozlamalardan, ya'ni nastroykasidan mana ko'rinyaptimi? Nastroykasidan hozir. Demak, nastroykasidan HDMI'ni tanlashimiz kerak. Mana HDMI'ni tanladik. Demak, mana noutbukimiz ekranini ushbu proyektorimizga uladik. Mana noutbukimizni ko'rsatayapti. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi proyektorimizda ko'rinishini ko'rishingiz mumkin. Mana yana qanchalik katta ko'rsatayotganligini ko'rishingiz mumkin. Ekran biroz qisqarib qoldi. Lekin bu narsa noutbukimiz ulanganligi sababli ko'rsatayapti, shunday bo'lyapti. Mana demak, HDMI kabel yordamida noutbukimizni ushbu mini proyektorimizga bemalol ulab foydalansak bo'lar ekan. Endi ushbu proyektorga nafaqat noutbuk, balki mana bunaqa TV box yoki mana bunday TV sticklar yordamida ushbu proyektorni smart proyektor qilib foydalanishimiz ham mumkin. Ya'ni mana bu TV boxni ushbu proyektorimizni, ya'ni HDMI portiga ulaymiz. Hamda TV stickimizga mana tokini ulab elektrga tiqamiz. Endi chiroqni o'chirib nima bo'lishini kuzatishingiz mumkin. Ushbu proyektorimiz mana Android Mi TV stickga ulanib smart proyektor bo'ldi qoldi.
Mana do'stlar, ushbu qisqa vaqt davomida sizlarga mana bu mini LED proyektorni ko'rsatib berishga harakat qildim. Xulosa o'zingizdan. Bizning xulosalarimizga keladigan bo'lsak, ushbu LED proyektor, mini LED proyektor foydalanishga anchagina qulay. Uyimizda domashniy kinoteatr qilib foydalanishimiz mumkin. Fleshkaga ma'lumotlarni yozib yoki multfilm yoki foydali hikoyalarni yozib farzandlarimizga qo'yib berishimiz mumkin. Power bankda ham ishlash kerak, lekin bizni power bankda qandaydir muammo sababli ishlamadi. Internetlarda videolarni ko'rgandik, ularda ishlagan edi. Undan tashqari HDMI port yordamida noutbukka ulab prezentatsiyalarni qilishimiz mumkin, lekin yorug' xonada foydalanish tavsiya qilinmaydi, chunki yorug' xonada ko'rsata oladigan darajada zo'r proyektor emas ekan. O'z ko'rinishdan ham ma'lum, narxidan ham ma'lum, narxi ham shunga yarasha. Bundan tashqari TV boxlarni, smart TV'larni, TV sticklarni, smart TV emas, smart TV qilib beradigan TV boxlar va undan tashqari o'yin konsollarini ulash mumkinligi imkoniyati juda ham yaxshi ekan. Plus taraflari shu. Endi minus taraflari sifati juda ham zo'r emas. Piksellar, ya'ni kadrlarda to'rtburchak bo'lib bilinib turibdi. Lekin foydalansa bo'ladi. Foydalanishga anchagina qulay ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha bizdagi ma'lumotlar shu. Ushbu qisqa vaqt davomida sizga qandaydir foydali ma'lumot bera olgan bo'lsak, biz juda ham xursandmiz. Ushbu mini LED proyektor manzilini video opisaniyasida qoldiraman. Kirib buyurtma bersangiz bo'ladi. AliExpress.com saytidan ham sotib olsangiz bo'ladi. U yerda 35-40 dollar atrofida sotiladi yoki Unishop o'z internet magazin yordamida ham sotib olishingiz mumkin. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling, kanalimizda qolishda davom eting.